Hozir men har bir hasadgo'y, har bir ko'rolmaydigan va adovat nafratlarga to'lib ketgan insonlarga xitob qilaman. Siz xohlaganingizcha yomon ko'ring. Kuchingiz yetkungacha gap so'z qiling va xohlaganingizcha hasad qiling. Bu sizni xohishingiz. Lekin bir narsani aytib qo'yishim kerakki, sizni yomon ko'rishingiz, sizni hasad qilishingiz va sizni yaxshi ko'rishingiz ham menga umuman zarari yo'q. Sizni yaxshi ko'rishingiz meni umrimni ziyoda qilib qo'ymaydi. Sizni hasadlaringiz, tarqatgan gap-so'zlaringiz meni umrimni qisqa qilib qo'ymaydi. Alloh azza va jalla Qur'onda aytgandek, tu'izzu man tasha va tuzillu man tasha. Alloh azza va jallagina qohlagan bandasini aziz qiladi. Xohlaganini xor qiladi. Ya'ni siz gap so'zlaringiz, hasadlaringiz, sizni fisq fasod so'zlaringiz menga umuman zarari yo'q. Hasadgo'y shunaqa. Uning ichidagi olov, o't kechay kunduz azoblaydi, qiyin edi. U sizni emas, balki o'zini azoblaydi. Sizni yomon ko'rgan, sizga nisbatan adovat nafrat saqlagan odam doim uzoqdan sizni poylab yuradi. Ozgina xatoingizni, ozgina adashingizni kutadi. Yiqilishingizni kutadi. Lekin bu zamonda unaqa ko'ra olmaydigan hasadgo'ylar, adovat nafrat saqlaydigan odamlar doim bor, ularni uchratasiz. Ularsiz hayot qiziqsiz bo'lib qoladi. Lekin aqlli musulmon odam hech qachon ularga e'tibor bermaydi. Aqlli musulmon odam o'zining karvoni bilan bila ketaveradi. Eskilarimiz aytgandek, it xurar, karvon o'tar.